Tasavvur qiling, yarim tunda uyg'onib ketdingiz, lekin o'rningizdan tura olmayapsiz. Tanangiz xuddi falaj bo'lib qolgandek. Nafas olish qiyin, atrofda esa qandaydir soyalar ko'rinyapti. Har bir odam kamida bir marta mana shunday holatga tushgan bo'lsa kerak. Salom, men Amirxon. Bu holatni xalq tilida jin bosishi deyiladi. Ilmiy tilda esa uyqu falajligi. Tadqiqotlarga ko'ra, yer yuzida yashovchi aholining kamida 8% bu tuyg'uni his qilgan. Gap nima haqida ketayotganini tushunmayotganlar uchun tushuntirib o'taman. Qisqacha aytadigan bo'lsam, uyqu falajligi deb inson uyg'onganda hech qanaqasiga qimirlay olmaydigan holatga aytiladi. Xuddi sizning tanangiz endi sizniki emasdek. Lekin bu hammasi emas. Bu holatni boshdan kechirganlar buni shunday ta'riflashadi. Tasavvur qiling, siz uyg'ondingiz va xonada sizdan boshqa yana kimdir yoki nimadir borligini bilib turibsiz. Siz o'g'irilib, sizni qo'rqitayotgan narsaga qaragingiz kelyapti. Lekin qimirlay olmayapsiz. Chunki tanangiz sizga quloq solmayapti. Agar sizni tunda nimadir havoga ko'targaniga amin bo'lsangizchi, va bu hali hammasi emas. Tasavvur qiling, endi siz uyg'onyapsiz. Siz ularni ko'ryapsiz, eshityapsiz, sezyapsiz. Sizga nafas yetishmayapti. Xuddi kimdir sizni ustingizdan bosayotgandek. Lekin siz hech kimni yordamga chaqira olmaysiz. Siz jismonan baqira olmaysiz. Va bu haqiqatdan ham insonni qo'rqitadi. Ishoning, siz bu holatni hech qachon esingizdan chiqarmaysiz. Ha, shunaqa gaplar. Statistikaga ko'ra, uyqu falajini boshdan kechirgan 57% odam xonada kimdir borligini payqaydi va ko'pincha o'sha kimdir inson ko'rinishda bo'lmaydi. Uyqu falajligi miya uyg'onib, tana hali uyqu holatida bo'lganda yuz beradi. Bu holat lunatizmning, ya'ni uyquda yurishning aksi bo'lib, lunatizmda tez uyqu bosqichida mushaklar harakatdan to'xtamaydi va inson uyqusida yura oladi. Uyqu falajligi buning teskarisi. Mushaklar harakatdan batamom to'xtaydi. Miya faoliyati bo'lsa ishga tushadi. Siz oyna ortida daraxt shoxlarini ko'rasiz, lekin endi u sizga qandaydir maxluq bo'lib ko'rinadi. Sizning tanangiz butunlay uyqingiz nazorat ostida bo'ladi, hatto nafas olish ham. Bu maxluqni ko'rgach, siz chuqurroq nafas olishni xohlaysiz, lekin unday qila olmaysiz. Siz bo'g'ilishni va sizning ustingizda kimdir o'tirib olganini his qilasiz. Uyqu vaqtida insonga tashqi triggerlar qattiq ta'sir qiladi. Shabada eshitdimi? Demak, siz uchun bu xuddi bo'rondek. Kimdir pichirlayotgan bo'lsa, bu vahimali shivirlashlar bo'lib tuyuladi. Uyqu falajligi uxlashni boshlaganda yoki uyqudan uyg'onish pallasida yuz beradi. Davomiyligi bir necha soniyadan 2 daqiqagacha. Lekin bu sizga xuddi abadiydek tuyulishi mumkin. Uyqu falajligi nasldan naslga o'tishi, ammo istalgan insonni hayotida ham yuz berishi mumkin. Uning asosiy sabablari uyqusizlik, qattiq hayajon, kun tartibining almashinuvi va chalqancha, ya'ni osmonga qarayotgan holda uxlash. Uyqu falajligi asosan ilk bor o'smirlik davrida yuz beradi. Keyinchalik 20-40 yoshgacha tez-tez uchrab turishi va yosh ulg'aygan sari davom etib turishi ham mumkin. Uyqu falajligidan bir nechta harakat yo'llari bilan xalos bo'lish mumkin. Masalan, panjalarni qimirlatishga urinib ko'rish, qo'lni musht qilish yoki yo'talib ko'rish. Uyqu falajligi eng qo'rqinchli holatlardan biri. U o'ziga ishongan odamni ham vahimaga solib qo'yadi. Ammo organizm uchun butunlay xavfsizdir. Bundan kimdir o'lgani haqida hech qanday dalil yo'q. Shunga qaramay, uning davomli yuz berishi uyqu buzilishiga olib kelishi mumkin. Agar bunday holat tez-tez takrorlanib tursa, shifokorga murojaat qilish tavsiya qilinadi. Mening sizga eng yaxshi tavsiyam esa, uxlashdan oldin tahorat olib, o'ng tomonga qarab duolarni o'qib yoting. Bizda hozircha shu. Video yoqqan bo'lsa, sizdan like, kanalga obuna bo'ling va dunyo qarashingizni kengaytiring. Ko'rishguncha.